Assalamu alaykum, hurmatli talabalar. Biz navbatdagi maruzamizni boshlaymiz. Bugun biz siz bilan birgalikda nasos stansiyalarini avtomatlashtirish masalasini ko'rib chiqamiz. Bu yerda asosiy masalalar bu nasos stansiyalarini avtomatlashtirish, suv skvajalarini avtomatlashtirish, cho'kma nasos va agregatlarni avtomatlashtirish xususiyatlari, avtomatik boshqaruv tizimlari, teknolojik jarayonlarni avtomatik boshqaruv tizimida dispetcherlashtirish va teknologik jarayonlarni avtomatlashtirish tizimlarini dasturiy ta'minoti, ya'ni maxsus kadr bu masalalari. Demak, nasos stansiyalarni avtomatlashtirish. Biz nasos stansiyalarni avtomatlashtirish deganda suv ta'minoti, nasos stansiyalarni avtomatlashtirish natijasida nasos stansiyalarining samaradorligini va asosiy ishlash ko'rsatkichlarini yaxshilash, operatsion xarajatlarni, ya'ni mehnat intensivligini va xizmat ko'rsatish xodimlarining sonini kamaytirish, markazlashtirilgan nazorat va boshqarish olish imkoniyatini beradi. Biz quyidagi nasos stansiyalarini avtomatlashtirishga tortiladi. Birinchi, ikkinchi va undan keyingi ko'tarilish nasos stansiyalari, bosimni oshiruvchi nasos stansiyalari, ya'ni distil stansiyalari, qo'shish nasos stansiyalari, aylanma nasos stansiyalari, ya'ni yangiga qarshi nasos stansiyalari, kanalizatsiya nasos stansiyalari va drenaj nasos stansiyalari, bular hammasi avtomatlashtirilishi zarur bo'ladi. Mana bu sxemada mana markaziy dispetcher punkti orqali biz ochiq suv havzasi orqali, ya'ni suv tozalash tizimini uzatish avtomatlashtirish buni umumiy sxemasini mana taqdim etganmiz. Bu yerda mana ko'rsatilgan butun onlayn orqali datchiklardan ma'lumotlar olinib, o'sha tegishli tizim orqali, ya'ni kontrolyor orqali, o'lchov vositalari orqali bular nimaga ikkinchi pog'onaga, uchinchi pog'onaga uzatish sxemalari mana ketilgan va bular o'sha markaziy dispetcher punkt orqali boshqarish nimalari jarayonlari sxemada taqdim etib ko'rsatilgan. Endi nasos stansiyalarini avtomatlashtirishga oshirish maqsadlari nimadan iborat bu? Avvalambor nasos stansiyasini samaradorligini oshirish, operatsion xarajatlar va xarajatlarni kamaytirish, xizmat intervalini oshirish, uzilishlar va ularni ta'sir vaqtini aniqlash, ya'ni xavfsizlikni yaxshilash va avariyalarning sonini kamaytirish, qolaversa dispetcherlik masofadan pult orqali boshqarishdan iborat. Ya'ni nasos stansiyani avtomatlashtirish iqtisodiy samaradorligi mana nimalarga olib keladi? Bu nasos agregatini optimal rejimda ishlash tufayli energiya tejalishi bilan ish parametrlarini uzluksiz monitoringini belgilash, optimal ish rejimlarga, uzluksiz monitoringga, avtomatik nazoratga erishish orqali energiyani tejash, qolaversa avtomatik himoya vositalari joriy etish va uskunalarni texnik holatini uzluksiz kuzatuv tufayli avariya vazifalarini kamaytirish, holatlarni kamaytirish, ya'ni qolaversa optimal sharoitda nasoslarni ishlashini tufayli servis xizmat ko'rsatish va texnik xizmat ko'rsatish oraliklarini kamaytirish, qolaversa texnik xodimlar sonini qisqartirish orqali operatsion xarajatlarni kamaytirishga olib keladi. Mana bu sxemada mana nasos stansiyalarini avtomatlashtirishni amalga oshirish shkaf bloki taqdim etilgan. Mana bu sxemada mana nasos stansiyalarini avtomatlashtirishda o'rnatilgan birlamchi datchiklar, ularni boshqarish tizimlari o'z ifodasini topgan. Ya'ni nasos stansiyalarini avtomatlashtirish tizimlarini vazifalari nimadan iborat? Demak, nasos stansiyalarini avtomatlashtirilgan jarayonlarni boshqarish tizimi ko'p funksiyalarni bajarishi murakkab tizim hisoblanadi. Bularga nima kiradi? Ya'ni o'rnatilayotgan operatsion parametrlarni avtomatik sozlash va saqlash, nasoslarni kaskadli nazorati, mahalliy va masofadan avtomatik va qo'lda boshqarish, nasoslarni ishga tushirish va to'xtatish, bosim o'rnatilishini belgilash, ya'ni nasos samarali ishlash, ishga tushirishi, to'xtatish, nazorat qilish, ya'ni avtomatik guruh nazorat qilib, bir guruh dinamik nasos tayinlash,
işləgən saat sonuna qədər nasıl kommunikasiya qılış, üskünələr zəxirələrini, nasoslarını, cədvəl avariya halatlar işləşini təmirləşdən ibarət boladı. Demək oşa yukarıda ötkənlərimizin asasi nümayələr operatörlərini, parametrlərini küzətdi və ürgənçdən, yəni xararət, basın sarflarını başqarışdan ibarət boladı. Yəni, tizimin asasi tərqibi qısımları bunlar qaysılar gəkilədi. Birincisi, en asasi, yəni dispeçerlərini avtomatik işçi oranlarını təşkil edir. İkincisi, GSM modemlər və başqa malumatlar uzatır. Üçüncisi, PLK kontrolörləri. Törçüncisi, maşın mahalli başqaru paneli və avtomatlaşdırır. Kolabersi, operator panelləri. Bundan təşkil edir, analog və rəqamlı signal kilitiş, çıxış modelləri. Bu istiqli qaz və elektrik ölçəkçiləri, sərf ölçəkçiləri, qaz korrektorları, datçiklər və kip ölçü aparatları, yəni icravi mexanizmləri, xəfsizlik və yangın siqnal tizimləri, bunlar həmməsi maşın tizimli asasi qısımları qısablanadı. Yəni, mana bu skemada, mana şu yukarıda aytgan nümalarımızın asasi şkaflar içində göstərilən ölçə vasitələri öz ifadəsini topgan. İndi nasos qurulmalarını avtomatlaşdırmaq üçün ümumi maqsadlı üskünələrdən təşkili kontaktlı, magnitli, starterli, kommutatorlu aralıq reyləri maksus nəzarət və başqalı qurulmaları işlətləri. Məsələn, sat nəzarət reyləri, mərkəzdən qaçma nasoslar, reaktiv reyləri, kol qovuşu reyləri, elektrod sat reyləri, türlü basım ölçəkçilər, yəni sığılım datçiklər və başqalar buna görüşü mümkün. Yukarıda gəyətkən məsələlərimiz mənə hamması, mənə yukarıdakı slaytda öz ifadəsini tapıqan mənə maşın nasos sizimdə kullanılan avtomatik elementlərini bir də mənə ifadələn gəlir. İndi maşın başqalış stansiyası maşın 1 kilovat geçə bolgan toluq kurulmalar. Bunlar nümələr bilər, nazar, rastlaş, himaya və siqnal vəzifələrini, yəni avtomatlaşdırmanın bacarış bilən elektrik qurulmalarını, ya ki, onların qısımlarını masafadan başqarışı üçün möcəlləngən. Yəni, tizimli rəvişdə başqarışı stansiyası, blok, panel, şkaf, stasyonel yəni, təşkil tapadı. Yəni, başqarış bloku, başqarış paneli, başqarış şkafları, yəni, şu tizimlərini tola kamarab oladı. İndi ikinci məsələ, mənim köçmə nasoslar və agregatların avtomatlaşdırış xüsusiyyətlər, avtomatik başlayış tizimləri. Mənim bu skemada mənim nasoslar və nasos stansiyalarının avtomatlaşdırış, odətdə mənim su, astı, elektrik nasosunu rezervardəki su satxı, ya ki, basım çizikliklərdə basım bilən nazar qılışdan mosasılırdı. Yəni, nasıl kullanmanın avtomatlaşdırış dair mosalını əgər də görüb çıxarıyan olacaq, mana bu rəsimdə mana nasosun yerasti suları arqalı başqarış nəməsi belə təqdim edilgən. Bu yerdə mana osha başqarış tizimini elektr sxeması göstərilgən. Çökmə nasosunun avtomatik başqarış sxeması mana bu necə şəkildə ifadələnir. Yəni təskəri mana bu yerdə çökmə nasosu gəldə bunu siz bilədigan bolsa, bu yerdə mana oldu təskəri klapan var, yəni ötkəzmə edən. Şu bilən bir gəlikdə mənə gedirə akumulator arqalı bunlar nümələr sorub olur üçün turba bilən başqarı blokuya uzatılıb, başqarı blokudan bunlar kranlar arqalı su alış tizimiyə uzatıladı. Kəncəlik mənə şu başqarı bloku arqalı bir də kərəkli bugən malumatlar yəki nümələr rastlanadı və malumatlar alınadı. Xudu şu blokun üzrədə gərəkli bugən tizimli avtomatik elementlər qoyulub, bir dənəm yəni məlum bir vaxt, real vaxt tizimdə başqarış mümkün olardı bunların. İndi mənə bu skemada mənə oşa yerasız quduqlarına qoyulgan datçiklərini skemalar, funksional skeması, ülənis və başqarış nüməsi
ko'rsatilgan, taqdim etilgan. Bu o'ng tarafdagi sxemada o'sha quduqlarda o'rnatilgan datchiklarni quduqlarda, skvajinalarda ularni sathini nazorat qilish o'sha vositalar qo'llanilishi ko'rsatilgan. Endi shu bilan birgalikda mana bu yer asti suvlarda, quduqlarda joylashgan nasoslarni mana boshqarish panellari orqali, ya'ni modullarga knopka orqali kontaktor relay va oraliq relay, vak relay orqali, bosim relay orqali bular mana boshqarilishi sxemasi, ya'ni funksional sxemasi bizga taqdim ko'rsatilgan. Endi bu rasmda relay kontakt elementlarini amalga oshiradigan suv minorasi, ya'ni rezervuardagi suv sathi, suv osti nasoslarini boshqarish avtomatik, ya'ni sxemasi taqdim etilgan. Bu rasmda esa elektr kontakt bosim o'lchaydigan rezervuarda suv minorasini tizimlarini boshqarish sxemasi bizga mana ko'rsatilgan. Xuddi shunday mana chastotali boshqariladigan elektr yuritmali suv nasos agregati avtomatik sxemasi mana bizga ko'rsatilgan. Biz o'sha chastotali boshqariladigan elementlarni hozir alohida ko'rib chiqamiz. Mana bu yerda nasos agregati quyidagicha boshqariladi. Ya'ni faraz qilaylik, nasos agregati osilib, bosim rezervuardagi bosim kamayadi va maksimaldan past bo'ladi. Bunday holda sensor elektr nasos qurilmalari yoqish uchun signal yuboriladi. Nasos agregatini elektr dvigatelini oziqlantirilganda tokning chastotali asta-sekin o'zgarishga boshlanadi. Ya'ni nasos agregatining tezligi belgilangan qiymatdan yetganda nasos ishga tushish rejimiga kiradi. Ya'ni chastota o'zgarishi ish rejimini dasturlash orqali nasosni kerakli interfeyslarligini ta'minlash mumkin. Uning silliq start berishi va to'xtatish mumkin. Bu sxemalar mana bu nimada o'z ifodasini topgan. Mana o'rtada ko'rgan nimalar elektr dvigatellarini, nasoslarini silliq ishga tushirish, to'xtatish uchun oraliq chastota o'zgarishlari qo'llanilishi ifodalangan. Mana bu sxemada mana ko'rdingizki, mana bitta ikkita transformator o'rtasida, ya'ni chastota o'zgarishi qo'yib turib, bu tegishli elektr quvvatini yoki kuchlanishini elektr dvigatellarda sekin ishga tushishini va energiya tejamkorligini ta'minlash chastota o'zgarishsiz qo'llanishi ifodalangan. Endi ikkinchi, uchinchi masala va texnologiyalarni dispetcherlashtirish masalasi. Bu sxemada asosan o'sha dispetcherlashtirish uchun avvalambor pastki quyi nimadan axborotlarni olish uchun. Buning uchun albatta mana shu quyi pog'onadan yuqori pog'ona ma'lumotlar uzatilib turishi kerak. Agarda yuqori pog'ona dispetcherga mana bu shinalar orqali ma'lumotlar kelmasa, dispetcherlik tizimida ma'lumotlar bazasiga ega bo'lmaydi. Buning uchun mana bu yerda mana ulanish sxemalari ko'rsatilgan. Ya'ni bu yerda quyi pog'onadan yuqori pog'onaga qanday qilib sxemalar ulangan. Bular ulanishi asosan mana shu internet orqali, ya'ni simsiz Wi-Fi orqali ulanish sxemasi orqali ma'lumotlar shakllantiriladi. Yoki shinalar orqali agarda keladigan bo'lsa, ya'ni shinalar mana shu bu yerda mana mikrokontroller orqali shinalar bilan nimalarga ulanish sxemasi bizga ko'rsatilgan. Bu yerda mana nasos stansiyasini, bitta nasos stansiyasining dispetcherlik oynasi ifodalangan. Bu yerda mana nasos stansiyasining holati bo'ladigan bo'lsa, mana boshqarish pulti nasoslarni holati, har bittasini alohida holati ko'rsatilgan. Bu yerda mana kirish chiqish haqidagi ma'lumotlar bazasi shakllangan. Mana bu o'ng qismida va arxiv holati. Qachon, qaysi vaqtda bu nima ko'rsatilgan. Buning uchun mana bu tarixni
göz seçiş yapış arkalı bir de malumatlar öz ifadesini tapadı. Bu mana nasıl stansiyasının bitti dispeçerlik oynası öz ifadesini tapılgen. Bu skemada ise biz bana dispeçerlik punktu arkalı nasıl stansiyalarına malumatlarını alış ve kuyu paganalardan kontrolü hesaplangan malumatlarını hem de nasıl stansiyalarını denkelingen bildirimçi malumatlarını yukarı dispeçerlik punktu uzatılış skeması ifadalangan. Bu skemada bana o'sha kompyuterda SCADA programması orqali ma'lumotlarni shakllantirib turib, bu o'z ifodasini topgan. Shu skemani mana davomi o'sha SCADA programmasida dispetcherlik punktida har bitta nasos stansiyasida dispetcherlik kompyuter nimasida mana shunday tabloda barcha ma'lumotlar shakllanadi va operator tegishli qaror qabul uchun mana pastki qismida nimalar keltirilgan, ular orqali bütün o'sha tizimni boshqaradi. Endi bugungi ma'ruzamiz shu bilan yakunlandi. Agarda savollar bo'ladigan bo'lsa, marhamat qilib bizga takliflaringizni bo'lmasa, xayr, salomat bo'linglar.